Biz aholi murojaati bilan Toshkent viloyati Chinoz tumaniga yetib keldik. Fuqarolar har kuni ayni mana shunday aravalarda hamda idishlarda suv tashib ichishar ekan. Bundan norozi bo'lgan aholi esa dasturimizga murojaat qildi. Biz muammoni o'rganish uchun manzilga yetib keldik. Og'ir ekan. Men shaqa kelin bo'lib tushibmanki, o'sha mahallamizda ko'chib borganimdan beri suv yo'q. Ariqda yo'q yo kranda yo'q. Kranga men shaqa eshak aravada qishin yozin bolalarimiz keladi. O'chirt bo'lib ketadi. Anshtalar hali ham yordam beradi o'chirtdagilar. Keyin to'ldirib olib boraman tushirishga muammo. Ko'chalarda oxirida yashaymiz mahallani. Uzoqlik qiladi, o'chirt suvlar. 3 kunda bir keladi suv navbati. Mana hozir bolalar maktabdan suv olib kelyapti bolalar. Bir kunda 4-5 marta keladi. Mana hozir ko'rdingiz mana uni. Murojaatchilarning so'zlariga qaraganda mahallada xuddi mana shunga o'xshash 3 ta kran mavjud ekan va butun boshli mahalla aholisi aynan mana shu yerdan suv tashib icharkan ekan. Olmazor, Do'stlik, bu yoqda Avzalobod, hamma mahallaga boringlar, hamma hovlida uy bor, ko'chada, mahallada ariq nimada suv bor. Ariqda ham bor, kranda ham bor. Bizda ariqda ham yo'q, kranda ham yo'q. Bir oydan ko'p suv bo'lmadi mana iyun oyida. Qatlardan tashib ichdik suvni. Ilojimiz yo'q, mana suv yo'q, suv bo'lmasa na ariq, na kran ko'ryapti. Agorotlar qurib ketdi. Chuqur ariq va Usmon Nosir bo'limlari o'rganilgan, chizmalarini tayyorlab, loyihalarini tayyorladik va nuqsonli nomalarini tayyorladik. Bu joylar o'rganib chiqilganda 6 kilometr suv tarmog'i berdik va bitta katta ichimlik suv inshootini berdik. Bu yilda 26-yil yakuniga qadar bu hudud ichimlik suvi bilan to'liq ta'minlanadi. Demak, biz bu mavzuga va bu manzilga yana qaytamiz.